İslamdagi ayol bo'lish sizningcha naqadar baxt? Siz aynan mana shu baxt ta'mini hayotingizni qaysi pallalarida his qilishni boshlagansiz? O'zimni musulmon deb anglaganimda desam bo'ladi. Chunki islomda baxtga munosabat boshqa vaziyatlarga qaraganda boshqa dinlarga yoki dunyoviy ishqami farqli bo'ladi. Islomda ayol kishi o'zini musulmonman, ya'ni boriga shukr qilib, boriga alhamdulillah deb, hamma narsa xayrli bo'lganini bilib, yaxshi gumon bilan yashasa, ana o'shanda baxt. Eng og'ir vaziyatlarda ham hayotda shu narsa bilan o'zimni baxtli his qilardim. Ya'ni tushkunlikka tushib qolay degan paytlar bo'ladi har ayolda. Ana o'shanda bu nimaga ekan? Nima uchun bu narsa bugun menga Allohdan berilgan ekan? Xayrli tomoni nimada ekan deb bir ozgina o'ylab ko'rsangiz, albatta yaxshiligi bilinadi. Ana o'shanda shu baxt hissiyoti boshqa paytlardan ko'ra farqli bo'ladi. Ana o'shanda alhamdulillah shu narsani tushunar ekanman. Musulmon ekanman. Demak, bu sinovni ham menga yaxshilik uchun yuborgan ekan deb tushunganingizda o'shanda baxtliligingiz bilinar ekan. Hamma narsa yaxshi ketayotganda bir tekis bo'lganda o'ylamas ekansiz, baxtlimanmi, baxtsizmanmi, hamma narsam bormi, yo'qmi deb. Xuddi shunday yashab ketgandik. Lekin bir qanaqadir qiyroq vaziyat bo'lib qolgandan keyin shu vaziyatdan chiroyli chiqib ketsangiz yoki shu vaziyatdan chiqish yo'lini Xudo ko'rsatayotganini ko'ra bilsangiz, ana o'shanda qanaqadir siz baxtliligingizni aynan musulmon ayol bo'lganingiz uchun shu narsani anglaganingizda yanada qo'shimcha baxtdir. Shu kungacha qaysi maqsadlarni ko'rsatgan edingiz va qaysi maqsadlaringizga erishdingiz? Rostini aytganda bir qanaqadir katta maqsadlar hayotimda o'zim oldimda qo'yganim yo'q. Lekin bolaligimdan odamlar bilan ishlayman, kimdirlarga yordam berishim kerak. Hattoki sinfda kimdir kichiroq bo'lib qolsa, ota-onasi yordam bera olmasa, darslarda rahmim kelardi, yonlariga o'tirib olib kebilla dars qilamiz deb bir narsalarni o'rgatgim kelardi. Balkim shu bir o'qituvchi bo'lgim kelganmi yo, bilmayman. Ba'zi birda seni qanaqa niyating bor deb qizlar bir-biri bilan gaplashayotganda dars bergim keladimi yo, derdim. Hayotimda keyin huquqshunoslikka o'qishga kirdim. O'qituvchilikdan uzoqroq bir tomondan o'ylab ko'rsangiz. Lekin niyatim xolis ekan, huquqshunoslikka o'qigan bo'lsam ham taqdirda yozilgan ekan. Huquqiy dargohda dars beradigan bo'lib ishladim. Va balkim shudir maqsadim. Ko'p odamlar bilan muloqotda bo'laman, zavq olaman. Bilim berayotganda bilim olayotganimni sezaman. Ya'ni qaysi auditoriyaga kirsangiz ham, o'zingizni bilmaysiz, tarqatayotsangiz ham, o'sha yerdagi ishtirokchilar bilan, talabalar bilan muloqotda bo'lganingizda o'zingiz ham bilim olar ekansiz. Mana shu narsani yoqtiraman. Shu orqali kimdirga zarracha bo'lsa ham yordamim tekkanini ko'rsam, Xudoga shukr, Alloh menga shu narsani ro'para qildi. Demak, shu odamni bekor menga yubormagan ekan deyman, lekin ko'proq o'zim foyda topaman shundan. O'zimga saboq olaman va shu narsadan yana bir qanaqadir fikrli chiqib keladi. Bir hozir masalan qanaqadir maqsad bilan yashayotganim ham yo'q. Taqdirga shu darajada ishonamanki, nima qilayotgan bo'lsam-ki, birinchi o'rinda shu narsa haloli bo'lsin, xayrli bo'lsin. Xayrli bo'lsa, demak, o'sha mening maqsadimdir. Bugungi kunda oborayotgan ishim ham ko'proq ayollar bilan ishlayman. Mana ijtimoiy tarmoqlardan ko'ryapmiz. Har xil boshqa manbalardan ham eshityapmiz, qanchalik hozir davlatimizda suitsid holatlari ko'payayotganini. Ayollar nafaqat o'zlarini, bolalarini ham o'limga chop borishyapti. Shunaqa paytda sabablaridan tushkunlikka tushib qolgan inson ayolmi, bolami, erkakmi, kimdan maslahat so'rashni bilmay turib, qayoqqa murojaat qilishni bilmay, yo o'zini joniga suiqasd qiladi, yoki bolasiga, yoki boshqa odamga zulm o'tkazyapti. Iltimos, ayollar, yoshlar, o'zlaringiz huquqlaringizni bilinglar. Sizlar har doim qo'llab-quvvatlanasizlar, jamiyat befarq emas, davlat ham befarq emas. Shunaqa sharoitlar borki, mana masalan kelinglar mana shu yerda kelib shunaqa sharoitlarda psixologga murojaat qilish mumkin. Psixolog dardlarni eshitib, to'g'ri yo'lni ham ko'rsatadi, maslahat beradi. Tushkunlikdan chiqishga yordam beradi.
Яни реабилитация қилади. Зоравонликка дуч келган аёллар дардини айтishdan қўрқишади. Ички ишлар ходимлига мурожаат қилишга уялишади. Қариндош уруғларга айтishdan ўзларини тортишади. Ёки кетиб қоладиган бўлса, уйдан чиқиб кетиш керак бўлса, қаёққа боришни билмайди. Борадиган жойи бўлмаслиги мумкин ёки ота-онасининг уйига сиғмаслиги ҳам мумкин. Mana shu narsani ham davlat o'yladi. Shu narsaga ham sharoitlarini yaratib berdi. Juda ko'p ota-onalar aynan qiz bola mavzusida qiz bola o'qib dunyo olib berarmidi degan qanaqadir bir qarshiliklarni bildirishadi-da qizlarni o'qishiga. Bunaqa ota-onalarni bu fikriga qay darajada qo'shilasiz yoki qay darajada qat'iy qarshisiz? Fikrlaringizda bu qarashlarga qo'shilmayman. Chunki qiz bolaga ta'lim bermasangiz, bilim bermasangiz, sharoit yaratib bermasangiz, bu qizlarimiz millatimizni tarbiyalaydigan bo'lajak ayollar. Agar bugun bu qizimiz dunyo berarmidi bilimi bilan deganimizda, yo o'qishi bilan nimani ham qilib berardi deganimizda, biz unutyapmizki, millatimizni, genofondimizni tarbiyalovchisi, shakllantiruvchi ayollardir. Ya'ni bolasiga tarbiya beradi, ayollar bilan, boshqa ayollar bilan ishlaydi. O'qituvchi bo'ladimi, shifokor bo'ladimi, qushnoz bo'ladimi? Jamiyatimizni ushlab turadigan, yordam berib turadigan bitta katta qismi ayollar. Ertaga qushnozga murojaat qiladigan bo'lsa, ayollarimiz erkak kishiga murojaat qiladimi? O'zini dardini erkak kishiga ayta oladimi? Aytmaydi, afsus. Uyda zo'ravonlikka duch kelsa qaysi tergovchi erkak kishiga borib aytadi shu narsani? Chunki so'rovlarda batafsil savollar beriladi. Kim urdi, qanaqa urdi, necha marta urdi, nima bo'ldi? Qaysi ayol aytadi? Ayol kishiga balkim dardini aytar. Yoki shifokorga murojaat qilayotganda, biror joyi og'riyotgan bo'lsa, yana ayol kishini, ayol kishi shifokor ko'rsin deymiz-ku, lekin bugun o'zimiz qizlarimizni o'qitmaymiz. Yoki ta'limda, xo'p, o'qituvchilar ayollar ko'p deymiz, ayollar ko'p. Ammo oliy o'quv yurtlarida, kattaroq lavozimlarda ayollarimiz kam, afsuski. Biz qizlarimiz o'shalarga o'xshab, ular ham bir hurmatga sazovor ayollar bo'lsin, ko'paysin deyishni o'rniga, senga nima kerak borki, bu narsa uyda o'tira qolgan deymiz. Afsuski, 20 yildan keyin, 30 yildan keyin, 10 yildan keyin o'sha hozirgi kichkina qizchalarimiz qattiqroq bo'lgandan keyin dardini kimdirga aytmoqchi bo'lsa kimga boradi? Kimga murojaat qiladi? Erkak kishiga borib gapiradi shu narsalarni. Yoki siyosatda ayollarimiz rollari avval bo'lsin deb bekar davlat gapirmaydi, bekar hukumat shu narsani ko'tarmaydi. Siz bilan meni dardimni qonunga kim yozadi? Erkak kishi yozadimi? Ya'ni ayollarga nima kerakligini, bolalarga nima kerakligini ayol kishi biladi. Agar ayol kishi deputatlar bo'lmasa erkak kishi qayerdan bilsa ayollarga nima kerakligini? Masalan, qonun ishlab chiqishda, har qanday qonun ishlab chiqishda, deylikki, gipotetik qonun yo'l harakati to'g'risida yoki yo'l magistrallari bo'yicha qonun qabul qilinsin, deylik. Shunaqa narsa ishlab chiqilsin. Erkak kishiga qanaqa yo'l kerak? Keng bo'lsin, bemalol tezlikda yaxshi yuradigan bo'lsin, svetoforlar kamroq bo'lsin, odamlar xalaqit bermasin yo'ldan o'tayotganda. Ishimga tezroq yetib boray, uyimga tezroq kelay deyish mumkin. To'sqinliklar bo'lmasin degan fikr bo'lish mumkin erkak kishilarda. Ayollarchi, ayollarga yo'l qanaqa bo'lsin deganda, bekatlari yaqin-yaqinroq bo'lsin. Svetoforlar ko'proq bo'lsin. Bolalarim bilan o'tayotganimda yo'lda svetoforlarda qizil chiroqi ko'proq yonsin, mashinalar ko'proq tursin. O'tayotganimizda shoshib qolmaylik deydi. Yo'llar torroq bo'lsin deyish mumkin. Mana qarang, fikrlar har xil. Qarashlar har xil. Mana shunaqa qonunlarda ham erkaklarni, ham ayollarni fikrini bildiradigan kim? Deputatlar. Agar deputatlar faqat erkak kishilar bo'lsa, yoki ko'pchilik erkak kishilar bo'lsa, ayollarni fikrini kim eshitadi? Ya'ni ayol kishi uyda o'tirgan, hech narsaga aralashmagan, dunyoni olib berarmidi deb bugun aytsak, ertaga shu ayollarni fikrlari, qiziqishlari, haq-huquqlari o'zini aksini topmaydi qonunchilikda. To'g'ri. Uni hech kim bilmaydi. Va keyin bir qanaqadir tushkunlikka tushib qolsa, yo muammoga duch kelsa, nima deydi bunda o'sha erkaklar ham? Biz bilmadik, bizga kim aytdiki,
sizlarda shunaqa muammo borligini deyish mumkin, to'g'rimi? Albatta. Demak, ayollarimizni biz tayyorlashimiz kerak. Men shunga ota-onamdan juda ham minnatdorman. Yoshligimdan ta'limimga, mehnat qilishimga juda ham katta yordam berishgan. Maktabni bitirishimiz bilan Moskvaga o'qishga ketganman. Moskvaga o'qishga ketganda ko'p aytadi. "Ha, qiz bola bo'lib turib Moskvaga o'qishga ketdingmi?" deyishadi. Ota-onam shunaqa sharoit yaratib berishganki, birga borishgan. Ya'ni onaman, otaman birga borishgan. O'sha yerda o'qib, o'qishimni tugatib qaytib kelganimizcha. "Sen o'qigan, seni yordaming kerak bo'ladi. Boshqalarga yordam berasan." Dadam kulib aytardi, "Sen meni ishongan tog'imsan. Chunki qancha odamlarga sen yordam berishing mumkin, advokat bo'lasan," derdi kulib. Advokat bo'lmadimki, lekin ayollarga beg'araz yurak xizmat ko'rsatadigan hobbim bor. Har zamonda kim murojaat qilsa, kimdir bir-biridan eshitadi. Telefon qilishadi, uchrashuvga chiqamanmi? Bilmaman, ayamayman. Yordam berishimga harakat qilaman. Va eng asosiysi ta'lim sohasida. Ko'proq dars o'taman. Hozir zamon talabi, bolalarni maktabdagi o'quv programmalarini qarang, dasturlar juda ham murakkab. Juda ham. Maktablarda sharoit yo'q to'liq bilimni olishga. Chunki o'qituvchini sinfida 30 ta 40 ta farz bola bor. Hammasiga ham e'tibor berib qo'shimcha dars ham o'ta olmaydi. Bolalar ko'pincha yangi bilimni olayotganda uyga kelib qo'shimcha bilim olishga majbur bo'lishyapti. Agar onasini imkoniyati bo'lsa tushuntirishga. Faraz qiling, bolangiz keldi-da, fizikadan laboratoriya ish qilishimiz kerak desa, difuziyani tushunmadim desa, siz bilsangiz nimaligini. O'tirib tushuntirsangiz, har xil ranglarni suvga aralashtirib bersangiz, bolangizga ko'rsatsangiz, qana qilib shu difuziya bo'lyapti. Shu bolangizga foyda emasmi? Jamiyatda o'sayotgan yangi bo'lajak xodimga foyda emasmi? O'sha ayolni bilimdonligi bizim millatimizni faxri bo'ladi. Bizim millatimizni bilimdonligini kafolat bo'ladi deb o'ylayman. Juda ham chiroyli fikrlarni terib gapiryapsiz. Va shu o'rinda yana o'z-o'zidan savol tug'iladi. Nimagadir aynan mana shu tomoniga qarashmaydi-da, ayollar ishlasa haddidan oshadi degan tomoniga ko'p e'tibor qaratishadi. Balki ayol kishi ojiza bo'lgani ma'qul, ojiza bo'lib uyda o'tirsin degan fikrlar bilan chegaralanib qolishgan. Siz umumiy mana shunaqa fikrlarga qanaqa munosabat bildirasiz? Ojiza deganda, u ham ojizalik, bu ham nisbiy tushuncha. Kimga nisbatan ojiz, ojiza? Erkak kishiga nisbatan ojizami, jamiyatga nisbatanmi, farzandlarigami, oilasigami, ishxonasidami? Buni nisbiy tushunchasini aniqlab ayol kishi ham, erkak kishi ham o'zini maqtayga ega bo'lishi mumkin. Biz har bir inson ojiz. To'g'ri. Qaysidir ma'noda, qaysidir sohada ojiz. Kasal bo'lsak, ojizmiz, tuzalganimizcha. Farzandlar kichkina bo'lganda ular ojiz yoki katta bo'lishi mumkin. Ishxonada ojizmiz, agar ishimiz o'xshamasa, maoshimiz kichik, kam bo'lsa, rahbarimizga o'zimizni ko'rsata olmasak. Ya'ni bu nisbiy tushunchaki shu narsani ustida ishlash mumkin. Ayollarni ojizaligi erkakligiga nisbatan, eriga nisbatan, oilasidadir, jamiyatda emas. Jamiyatda bitta tushuncha bor, bu munosabatlar, ya'ni ijtimoiy munosabatlar. Ijtimoiy munosabatda kimdir kuchli, kimdir kuchsiz bo'ladi. Agar men ojizaman, qo'limdan hech narsa kelmaydi, bilimim yo'q, pulim yo'q, jamiyatda hech qanaqa o'rnim yo'q degan ayollar qadrini bilmaydi. Qadrini bilmagandan keyin uni qadrini kim bilsin? Haqsiz. Odam o'zini qadrini bilmasa, uni qadrini kim bilsin? Siz bergan savolingizda ham javob bor. Ba'zi birda shunaqa fikrlar bilan to'qnashamiz. Ishlagan ayollar yoki bir qanaqadir mavqega ega bo'lgan ayollar juda ham o'zlarini baland tutishadi. Bir haddan oshib ketadi degan bu qo'rquv deb o'ylayman. Agar shu ayolning qadrini bilishsa, mavqeini tushunsa, shu ayol qanchalik jamiyatga, oilasiga, millatga foydaligini qadrlab bilishsa, o'shanda unaqa fikrli bo'lmasdi deb o'ylayman. Ishlash, o'qish yoki fikrni bildirishda bitta jins vakili gapirayotgan bo'lsa, ikkinchi jins vakilini kamsitmaslik kerak. Ya'ni
ayol kishi o'zining ishini qilayotgan bo'lsa, fikrini bildirayotgan bo'lsa, o'qiyotgan bo'lsa, u hech ham erkak kishiga yomonlik qilayotgani yo'q. Afsuski, jamiyatimizda ba'zi birda erkak kishining rolini egallamoqchi degan fikr paydo bo'ladi. Agar shu qo'rquvimiz bo'lmasa, u rolini egallab olmoqchi, o'shani ishini qilmoqchi degan qo'rquv bo'lmasa, u o'zining ishini qilyapti. O'zini foydasini keltiryapti va shu foydasini biz ko'ryapmiz, hurmat qilyapmiz desek, o'sha jamiyatda juda ham chiroyli munosabatlar bo'ladi. Ilm to'g'risida. Bitta gapi menga shunaqa yoqdiki, inshosini oxirida yozib qo'ydi. Ilm olishning vaqti yo'q. Uni shoshilib olish kerak emas. Yoshligimda ol bo'lmasam, keyin qolmaydi. Boshqa joydan olamayman deb qo'rqish kerak emas. Odam ilmini butun umr davomida olish mumkin. O'shaning uchun hech qachon qarib qoldim deb o'ylamanglar. O'qinglar deb yozayotgan ekan. O'shani ko'rmayman. Alhamdulillah shu narsani 6-sinf bolasi tushunib yetyapti. Demak, har doim o'qish mumkinligini ayollarimizga tegishli ko'proq xosh shu narsa. Vaqtida o'qimadim, turmushga berib yuborishdim, işte, 4-ta bolali bo'ldim deb tushkunlikka tushib qolib, kimdirni ayblash hissi bilan yashaymiz ko'pincha ayollar. Yoki erim sharoit yaratib bermadi, yoki meni bolalar bilan o'ralashib qoldim deb o'zimiz kimdirni ayblaymiz, o'zimizchi. Sharoit topsa bo'ladi, uyda ham o'qisa bo'ladi, kitoblarni o'qisa bo'ladi, tiktasa bo'ladi, internetdan ham saboq olsa bo'ladi, o'zini ustida ishlasa bo'ladi, shogirdlikka tushsa bo'ladi. Hozir qizlarimiz ko'p, qizlarimiz shogirdlikka tushib, tadbirkorlikni o'rganishyapti, kichkina kichkina bizneslarni ochishyapti. Shunaqa g'oyalar kelyaptiki, kitob yozsa ham bo'ladi, ertaklar yozsa bo'ladi. Bizi ayollarimiz bolalarga aytayotgan allalaridan, bolalarga aytayotgan voqealardan, rivoyatlardan o'zlari ham ertaklarni yozish mumkin. Shu kitobchalarni chiroyli qilib chiqarish mumkin. Qanaqa foyda bo'ladi? Chizsa bo'ladi, tiksa bo'ladi, naqshli qilsa bo'ladi. Hamma narsadan bir qanaqadir mazmunli, ma'noli narsalar yaratsa bo'ladi. Va millatimizga bu hamma narsasi foydasi bo'ladi. Yosh sidirlarni hammasini yaxshi bilirsin. Pazanda bo'lsin, shunisi yetarli, shunisi kifoya deb o'ylaymiz. Afsuski, o'sha aytganingizdek, ma'lum bir qanaqadir darajaga yetgandan keyin ayollarimiz ham ish bajar bo'ldim. Erkak edim, farzandlarimni katta qildim, o'qitdim, uylantirdim. Endi nima degan savol tug'iladi. Va o'sha bolaligida qachondir oxirgacha olmagan ta'lim, e'tibor, ishonch, hurmat, o'zini qadrini bilmaslik bora-bora kattaroq bo'lgandan keyin, katta yoshli ayol bo'lgandan keyin, o'sha qaynona bo'lgandan keyin, o'z farzandlarini uzatib uylantirgandan keyin qaynona o'sha tushkunlikka tushib qoladi. Endi men kimman? Hamma narsam haqqi bo'ldim, hech kimga kerak emasdirman deb tushkunlikka tushib qolgan ayollar. E'tibor berishimiz kerak, ota-onalar mas'ul bo'lish kerak. Meni maslahatim faqatgina o'zini dardlari bilan, o'zini hissiyotlari bilan o'ralashib yashash kerak emas. Atrofiga qarash kerak. Agar bugun men tushkunlikka tushib qolsam, menga kimdir yordam berishni xohlaymanku. Demak, men ham kimdirga yordam berishim mumkinki. Men ham kimdirga kuch berishim mumkinki, shunaqa energiya bag'ishlashim mumkinki, kimdir shu narsadan foyda ko'radi deb yashash kerak deb o'ylayman. Rahmat, kattakon.